O'zbekiston Respublikasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tasarrufidagi Boysun turizm va servis kolleji sizlarni quyidagi yo'nalishlarda o'qishga taklif qiladi. Turizm, mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, umumiy ovqatlanish korxonalari mutaxassisi, umumiy ovqatlanish xizmatlarini tashkil etish, buxgalteriya, o'rmon xo'jaligi texnigi, kollejda o'qish davomiyligi 2 yilgacha. Kollej mutaxassislari ta'lim dargohini tamomlab, ishsiz qolmasligingizga kafolat beradi. Eng muhimi, 2020-2021 o'quv yilida qabul qilingan talabalar istisno tariqasida davlat granti asosida o'qitiladi. Manzilimiz: Surxondaryo viloyati, Boysun tumani, Bibi Shirin mahallasi. Telefon raqami: 76 kodi bilan 335-33-51. 76 kod bilan 223-35-10, 91 kod bilan 511-39-88. Elektron pochta manzili: boysun.edu, elektron belgisi: uzbekturizm.uz.